Xudo xohlasa, montaj ham bo'ldi. Bu yerda unitaz turadi. Suvni olib kirib qo'ydik. Bu yerda kir mashina, раковина, nari tomonda trap bo'ladi. Поддон bo'ladi. Пожарный ход trap qo'yamiz. Mana tashqari tomonimiz. Suv turbani chiqarib qo'ydik mana. Klon bilan olib keldik. Ketdi. Ikkita kolodец tushadigan bo'ldi, bitta oshxonaga. Bu ham hammom. Lekin bitta ketdi. Bu yerda rakovina bo'ladi. Bunga kirib ketdi. Buni отдельно chiqqan oshxonaga. Endi lekin oshxona bo'ladi. Tomonga chiqarib qo'ydik. Mana kanalcha turba. Hammomga, uni oshxonaga, oshxona bu xona. Bitar ekan.